Assalomu alaykum hurmatli kanalimiz a'zolari. Siz Jalol avtoservis kanalini kuzatyapsiz. 2023-yilda ishlab chiqarilgan 30 ming yurgan yana bitta pachoq Buxoro viloyati Qorako'l tumanidan mashina olib keldik. Bu mashinamiz shu turishiga 75 million so'mga oldik. Narx haqida kommentariyada fikrlaringizni kutib qolamiz. Qimmat olganmizmi yo arzon olinganmi? Lekin bitta narsasi qiziq, ayrabagimiz otibdi. Har doimgidek ko'p Cobalt oldik. Nechta Cobalt olgan bo'lsak 80% ayrabag otmagan. Mana yaqin arada bitta jentr olyapmiz, ayrabag otibdi. Buni motor korobkalarigacha butun turibdi. Motor korobkalariga ziyon yetmagan mexanika, halol probegi 30 ming, salondan bir xil mashina bo'lgan. Shu mashinani Xudo xolasa yangi ramagami, yangi kuzovkami terish haqida sizlardan bir maslahat so'rab qolamiz. Shu mashinani ramaga terakmi yoki zbor kuzovga terakmi? Zbor kuzovga tersa hisob-kitob qilyapmiz, ozgina qimmatga tushib ketyapti. Shuni evaziga biz ramaga terishga qaror qilyapmiz. Ya'ni ham kommentariyada fikrlaringizni kutib qolamiz. Zbor bo'lsa zboriga ham bosaveramiz. Mashinani yuklash jarayonini videoga olganmiz. Bizni kuzatib boring. Biz manzil juda ko'pchilik so'raydi. Samarqand viloyati Oqdaryo tumani Ko'mishkin jamoat xo'jaligi. O'zbekiston bo'ylab DTP bo'lgan, qattiq urilgan, yonib ketgan mashinalar olamiz, sotamiz. Top bergan $100 hadyamiz bor. Hammaga rahmat. Bizni kuzatib boring. Ishlarimiz yoqadigan bo'lsa like bosing.